1 dekabrdan O'zbekistonda 80 markali benzin ishlab chiqarish to'liq to'xtatilishi haqida rasmiy ma'lumotlar paydo bo'ldi. Mutaxassislarning aytishicha, 80 benzin ekologik talab va xavfsizlik standartlariga mos kelmaydi. Shu sababli uning o'rnini 91 va yuqori oktanli yoqilg'i egallaydi. Yirik neft bazalari aytishicha, 80 benzin o'rniga modernizatsiyalangan yoqilg'ilar chiqarilishi rejalashtirilgan. Bu mashinalar ishlashiga ham, ekologiyaga ham ijobiy ta'sir qiladi. Ko'plab haydovchilar narx ko'tarilishidan xavotirda. Mutasaddilar esa 91 benzin zaxirasi yetarli bo'lishini va sun'iy tanqislik bo'lmasligini ta'kidlamoqda. Ba'zi eski avtomobillar faqat 80 benzinida yuradi. Ular uchun maxsus qo'shimcha, prispavka yoki moslash texnikasi tavsiya qilinishi kutilmoqda. Xulosa, 1 dekabrdan 80 benzin tarixga aylanmoqda. Mamlakat asta-sekin ekologik xavfsiz va zamonaviy yoqilg'iga o'tmoqda. Yangi tartib transport bozoriga qanday ta'sir qilishi esa yaqin kunlarda ma'lum bo'ladi.